Hurmatli kanalımız obunachilaridan sizlarga eng zo'r telefonimizni, 5G telefonimizni ko'rsatamiz. Igravoy eng kuchli telefonlarimizdan biri. Poco F4 GT telefonimiz 12 GB operativ, 256 GB xotira, atiga ozgina bir 5-10 kun ishlangan xolos. Yangi 126 zaryadchilari bilan ignasi, chiholi, sovg'a, hamma yog'i bor. Aloqa chiqarasizlar, telefonimiz yangisi ham 600 dollar atrofida adashmasam. Ha, bu telefonimizni atiga 430 dollarga xarid qilishingiz mumkin. Aloqa chiqarasizlar, garantiyalari bor, bepul dastavka O'zbekiston bo'ylab.